Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bir akamiz talabiga binoan ko'chatlarni alohida qilib video qiling debdi. Mana ko'chatlarimiz alohida mana shunaqa holatda bo'ladi. Hammasi ideal holatda, mana bunaqa tomir chiqargan. Пышный narsa. Eng katta razmeri mana shunaqa 3 xil razmerda bo'ladi. Mana eng kattasidan tortib eng kichigigacha. Xuddi mana shunaqa holatda bo'ladi. Mana hammasi yangi barg chiqarib boshlagan o'zi. Mana kichkinalari ham barg chiqarib, ideal holatda. Sotuvga ham, ekishga ham bemalol xarid qilsalaringiz bo'ladi. Agar kimda-kim murojaat qilmoqchi bo'lsa, telefon raqam qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib olishlaringiz mumkin.